yigirma uchinchi trek doniyor qadrdon polkiga o'zi istiqomat qiladigan kazarmadagi sim karavati yoniga borganida vaqt allamahal bo'lgandi navbatchi askar u bilan quchoqlashib ko'rishdi navbatchi serjant ham uni bag'riga bosdi doniyor ularning yuzida qandaydir mahsullik borligini bir qarashdayoq ilg'adi sababini so'ragisi keldi biroq ko'ngli allaqanday noxushlikni sezib so'ray olmadi kuni kecha uch yigitdan ayrildik deb so'z boshladi navbatchi serjant aftidan <imitation> bilgan <imitation> narsasi ko'ksiga sig'mayotganday so'zlash asnosida u chuqur xo'rsinib oldi yo'g'ey dedi doniyor ko'zlari ola kula bo'lib ayni chog'da yuragi shuv etib ketdi ishqilib ularning orasida alisher bo'lmasin deb xayolidan o'tkazdi sosnitkiy darasiliya popov xizmatini oxirigacha olmadi serjantning ko'zida yosh halqalandi u keyingi gapni aytishdan avval tupugini zo'rg'a yutdi daratsi bilan juda qalin edik uchoviyam minaga duch kelibdi doniyorning boshiga birov gurzi bilan urganday edi u yigitlarni birma bir ko'z oldidan o'tkazdi sosnitski bilan qadrdon edim daratsili bilan darrov chiqishib ketgandim popov yuvoshgina bo'lib yurardi hammasi alb qomat yigitlar edi doniyor shalvirab qoldi zil zambil qadamlarini bosib kubrikka kirdi u yerda hech kim yo'q edi yarmidan ko'pi qorovullikka ketgan qolganlari kuzatuv postiga doniyor olmay qaytib chiqdi Chekishgani nimang bor deya so'radi tumba yonida turgan navbatchi askardan chars sigaret sigaret ber balki ozgina otarsan serjant ikki shisha şey olib kelgan hozir u kaptyorkaga chiqib ketdi ot sayotimizda serjant ko'p ichmadi bir kurushga aroqni yutdiyu bas qildi tekshiruvchi kelib qolishi mumkin dedi doniyor esa mast bo'lguncha ichdi işte. so'ng kaptyorkada o'tirgan joyida uxlab qoldi o'n kungacha uni hech kim xizmatga aytmadi og'ir yaralangansan shuning uchun hozircha damingni olib yur deyishdi alisher mahmatashviilar bo'lsa o'n kun mobaynida kuzatuv punktidan beri kelmadi doniyorning yuragi siqildi u hamma narsadan bexabar qolayotganga o'xshar o'zini atrofdagilarga keraksiz his etayotgan ustiga ustak tabib bilan uning qizi ham xayoliga mustahkam o'rnashib olgan ularning taqdiri nima bo'lganini bilolmay xunob edi nihoyat o'sha o'n kun o'tdi rota askarlari kuzatuv punktidan qaytib kelishdi ularning aft angoriga qarab bo'lmasdi soqollari o'sib ketgan kiyimlari kir chir ko'zlarida bir olam charchoq doniyorning ularga ichi achidi xayolan ular qilgan ishlarini taxmin qildi hammasi aniq ravshan kimlardir razvedkaga borib kelgan boshqalari kuzatuv punktidan bir qadam ham jilmay adirlar tog'lar va daraxtlarni ko'zdan qochirmay o'tirgan hoy nahoy oxirgi bir ikki kunda ularga suv ham bormagan bo'lsa kerak aks holda hech qursa soqollarini olgan bo'lardi doniyor safdoshlariga peshvoz yurarkan uraldan tushib avtomatini yelkasiga yaxshiroq joylashtirib olgan mahmatashviliga yaqinlashib hazil ohangida dedi meni zeriki bo'lsin debsizlarda mahmatashvili esa o birodar seni yam go'spiadan chiqadigan kuning bor ekanku biz seni o'sha yoqdan to'g'ri uyingga ketsang kerak deb o'ylagandik deb hazilga hazilomiz ohangda javob qaytarmadi doniyorga do'stlarcha quchoq ochmadi hatto nomiga bo'lsada jilmayib qo'ymadi xuddi oradan o'n kun <imitation> o'tmagandek kuzatuv <imitation> punktidan <imitation> birga qaytgandek tutdi o'zini doniyor bilan shunchaki qo'l berib ko'rishdi xolos nima bo'ldi nega bunaqa ahvoldasan deb so'radi undan doniyor it itligini qilarkan baribir rota komandiri bilan tortishib qoldik meni gubaga jo'natmoqchi bilganingni qil dedim o'zing qalaysan dedi mahmaasvii va kazarma oldidagi o'rindiqqa o'tirib cho'ntagidan sigaret olib tutatdi alisher qani so'radi doniyor toqatsizlanib keladi ular kelayotgan mashinaning baloni qo'yib yubordi qarab o'tirmadik Duxlar, u yerda dux pux yo'q ochiq yalanglik 10 kilometr naridagi odam bemalol ko'rinadi ikkita mashina ular bilan birga qoldi mamatasv istar istamas gapirar nimanidir yashirayotganga o'xshardi doniyorning diqqat oshib jahli chiqdi mahmatashvilining yoniga o'tirib u ham sigaret oldi da labiga qistirdi lekin darrov chekmay sigaret donasini bir muddat barmoqlari orasida aylantirib mayin ezg'iladi bir qancha mahorka yerga to'kildi bunga hech kim e'tibor bermadi mahmatashvii o'zini mutlaqo begonalarday tutayotgandi nimani yashiryapsan dedi doniyor gugurt chaqib mahmatashivili cho'chib tushdi unga ola qarash qildi so'ng uzun burnini tortib qo'yib kazarmaga kirmoqchi bo'lganida doniyor uning qo'lidan ushlab qoldi alisher qani deya so'radi qovog'ini uyib ku mashinaning to'g'risini ayt ezma bo'lib qolibsan qani deyapman mahmatashvii javob bermay qo'lini siltab tortib olib yo'lida davom etmoqchi bo'ldi biroq keta olmadi doniyor o'rnidan sapchib turdida xizmatdoshining yelkasidan ushlab o'ziga qaratib yoqasidan oldi qayerdaligini ayt yo'qsa jag'ingni sindiraman unga biron nima bo'ldimi u ham minaga duch keldimi sardorning yuzi qizarib ketdi u magzunani chindan sevib qolgan tunlari shu qiz haqida xayol surib tong ottirgani ham rost edi otasining chamamda mo'min ko'nganday bo'ldi to'y kunini belgilab kelamiz degan gapini eshitganida terisiga sig'may xursand bo'lib ketgan biroq mahzunaning bunday qilishi yetti uxlab tushiga ham kirmagandi birinchi uchrashuvdayoq qizni o'pish kerak o'shanda u o'z o'zidan senga bog'lanib qoladi deb unga maslahat bergandi qizlar bilan yurishda ustasi farang bo'lgan ortiq ismli hamsoyasi o'zidan to'rt yosh katta bu yigitning gapi sardorning miyasiga o'rnashib qolgandi u derazadan oshib mahzunaning yotog'iga kirishga jazm etdi ichkariga kirgach nima deganini eslolmaydi chunki u eslaydigan ahvolda emas maqsadi qizni bag'riga bosib labidan bo'sa olish edi biroq kutilmaganda yuziga shapaloq tushdi buni kutmagan yigitning jahli chiqdi hali menga qo'l ko'taradigan senmisan ko'nglidan o'tkazdi va qizni yaxshilab jilovlab qo'yish maqsadida zo'rlab quchoqlamoqchi bo'lganda eshik tomondan voy o'lmasam degan ovoz eshitildi yu yalt etib o'sha tarafga o'girildi eshik ochiq ostonada to'xtasin opa uning ortida o'zining onasi turardi kimsan deya baqirib yubordi ko'zlari chaqchayib ketgan to'xtasin opa sardor o'zini derazadan tashqariga otdiyu zumda ko'zdan g'oyib bo'ldi yerga o'tirib qolgan mahzuna ikki qo'llab yuzini bekitgancha yig'lab yubordi qaysi u baqirdi to'xtasun opa hovliqqancha qizining yoniga kelib meni uzatmoqchi bo'lgan bolangiz dedi magzuna yuzidan qo'lini olmay to'xtasun opa ortiga o'girilib ichkariga kirishni ham kirmaslikni ham bilmay turgan bo'lajak qudasiga yeb qo'ygudek tikildi hali he yo'q be yo'q o'g'lingiz qizimning yoniga kiribdimi o'lsin besabr bardossiz davduradi ayol endi shunchaki gaplashgani kelgandirda yoshlarni bilasizku uchrashib bir biri bilan sinashib niyati boshqa uning qizining bu gapi to'xtasun opani larzaga keltirdi bu tarbiya ko'rmagan bola nimani o'yladi mening qizimni buzuqi sal tortsa qarmoqqa tushadigan deb o'yladimi shoshmay tur men senga ko'rsatib qo'yaman xayolidan o'tkazdi u so'ng tashqariga chiqib butkul mast bo'lib qolgan erkaklar yoniga bordi eri zo'rg'a ko'zini ochib o'tirardi bekorga ovora bo'libsizlar dedi to'xtasun opa kaftini iyagiga tirab yostiqni qo'ltiqlab yonboshlagan shermat boga ey kelin dedi zo'rg'a tili aylangan shermat aka nimaga bunday deyapsiz mening sharmandaga beradigan qizim yo'q xotinining gapini tushunib tushunmagan mo'min aka angraydi ha to'xtasun opaning ortidan uyga kirgan shermat akaning xotini borib erining yelkasidan suyab ko'tardi yuring ketamiz ketmasak bo'lmaydi kech bo'lib ketdi yuring dedi ikki yuzi qizarib shermatboyning og'zi quruqshab ketganidan xontaxta ustidagi piyolaga qo'lini chuzdi lekin xotini choy ichishga qo'ymadi sovchilar biri qo'yib biri gapirib ketganlaridan so'ng to'xtasin opa o'tirdi da boshidagi ro'molini yechdi bolam bechorani sal bo'lmasa bebaxt qilib qo'yar ekanman deya xayolidan o'tkazdi u mahzunaning eshigi ochiq edi u o'sha o'tirgan joyidan qimirlamagandi quloqlari mast odamning sandara eshitdi biroq u tomonga bir marta ham qarab qo'ymadi azbaroyi ularning yoniga borib o'g'illarining nihoyatda badbaxtligini sharmihayosligini aytib aytib tashlagisi keldiyu o'zini beobro' qilib qo'yishdan cho'chidi mehmonlar chiqib ketgach mahzunaning ko'zi onasiga tushdi unga bir lahza tikilib o'tirgach o'rnidan turib uning yoniga keldi yonginasiga o'tirib onasini quchoqladi qizim meni kechir bularning bunaqaligini bilmagan ekanman dedi to'xtasun opa qorong'ilikka tikilib magzuna indamadi chuqur xo'rsinib qo'ydi seni faqat o'zing tanlaganingga beraman suygan oshingni ichasan otangniyam ko'ndiraman ko'nmay qayoqqa ham borardi eski kelishmovchilikni deb bir umr bir birining betiga qaramay o'tmaydiku bolasi yaxshi bo'lsa bo'ldida aya deb to'xtasun opaning yuzidan o'pdi mahzuna to'xtasun opa qiziga o'girilib uning cheksiz baxt ummoniga g'arq bo'lganini ko'zlarida baxtiyorlik uchqunlarini ko'rdi qiz o'zini qushday yengil his etdi shu lahza doniyorni xayolida tikladi sog'inganini his etdi ichki bir nido bilan keling sog'indim deya ko'nglidan o'tkazdi ona bola talay muddat jim o'tirishdi to'xtasin opaning xayoliga doniyorning o'lganligi haqidagi xabar kelgandi qizim uni o'ldi deyishyaptiku butun qishloq borib otasiga ta'ziya bildirdi buyog'ini nima qilamiz demoqchi bo'lar biroq tili kalimaga kelmasdi otang toza ichdi sovul qolgur umrida ichmagan odamga o'xshab dumalab qolguncha ichdiya men joyini solay sen ham borib yot otangni tinchitib yoningga boraman dedi to'xtasun opa dilidagini tiliga ko'chirolmagach sirojiddin pochchasining yuziga yumshoqqina urdi po'lat suv quydi bir muddat ko'zini yumib yotgan egamberdi aka o'ziga kelgach yig'lab yubordi uning yuzida xursandlik bilan qayg'u aralashib ketgandi bir tomondan xumoridan chiqquncha so'kingisi ikkinchi tomondan hayqirib osmonga irg'ishlagisi kelardi ota ukam tirik ekan deb po'lat egamberdi akani quchoqlagancha yig'lay boshladi enangnim gurning bolasi nimaga itday uliysan kim senga o'ldi dedi mol sen bachag'ar shundaycha gap qilsang begonalardan nima kutay pochcha hamma mish mishlar bekor ekan mana yuzingiz yorug' bo'ldi bardam bo'ling deb sirojiddin egamberdi akani quchoqlab tabriklab qo'ymoqchi edi ammo jiyani yaxshilab haqini olganidan keyin darrov niyatidan qaytdi pochchasi yanayam achitib biron nima deb yuborishidan qo'rqdi bu paytda zebi aya ham o'ziga kelgan nafisaning bag'rida du du ko'z yosh to'kmoqda edi erining gaplari qulog'iga chalinishi bilan u ham darrov yig'ini bas qildi aks holda u ham nasibadan bebahra qolmagan bo'lardi sroch dedi egamberdi aka o'tirgan joyida bozorga po'lat bilan birga boringlarda semiz qo'y olib kelinglar so'yib odamlarga tarqatib yuboramiz mayli pochcha lekin siz o'rningizdan turing deb sirojiddin pochchasi tomon tamam qo'lini cho'zdi hali mening jonim bor qo'limdan tortmasang ham tura olaman undan ko'ra borib opangga qara agar shu miyasi chirigan opang ming'irlamaganida shuncha ko'rgulik yo'q edi bachchag'arning qizi ajalimdan besh kun avval o'ldirib yuboray dedi pochcha otam go'rida tinch yotsin yotmaydi bitta qiziga odamga o'xshab tarbiya bermaganidan keyin yotmaydi sirojiddin tishini tishiga bosdi chunki bu o'jar odam bilan tortishishdan foyda yo'qligini yaxshi bilardi hamma alamini ichga yutsa vaqti soati kelib hovuridan tushgach o'zi kechirim so'raydi nafisa baqirdi yerda aka o'tirgan joyida qizi bilan xotini tarafga o'girilib akangga xat yoz ablah yana bir marta joyidan chiqib ketsa borib o'zim bo'g'izlab kelaman u so'zlashdan to'xtab bir muddat jim bo'ldi e anavi xotinning yalpayib o'tirib qolganini dedi so'ng ho kampir tura o'rningdan sal bo'shashsam darrov o'zingdan ketib oyog'ingni uzatib olasan kim aytadi seni qirqta joni bor xotin deb haligacha bir piyola choy berganing yo'q pochchasining hali beri chakagi tinmasligini sezgan sirojiddin ketishga chog'lanib jiyanining yelkasiga qo'lini qo'ydi yur bugun bozoremasu lekin biron joydan qo'y topamiz avval benzin olib opangdan pul zihnalik qilmay ko'proq bersin dedi egamberdi aka uning gapini bi'lib bitta jiyanim uchun o'zimda de topiladi deb sirojiddin burnini tortib qo'ydi boyvachcha bo'lsang ham puling o'zingga siylov borib opangdan pul ol pochcha bir xil paytlari juda oshirib yuborasiz-da. men oshirmasam meni oshiradiganlar paydo bo'ladi siroj. sen tuzi balasan-ku, aytganimni qil o'rnidan turib chang o'tirib qolgan shimining orqasini qoqib chorpoyga chiqib o'tirdi qizi damlab kelgan choydan bir piyola ichdi so'ng cho'ntagiga qo'lini tiqib endigina kadisini olganida po'lat degan ovoz keldi ko'cha tomondan egamberdi aka ovoz egasiga javob bermay kaftiga bir chimdim nos tashlab uni ehtiyotkorlik bilan bir joyga to'pladi da boshini ko'tarib ko'cha tarafga qarab kelaver deb baqirdi tilining tagiga nosini tashlab kaftini qoqdi va yostiqni qo'ltig'ining ostiga qo'ydi ko'p o'tmay <tabitma> mo'min akaning qorasi ko'rindi uning boshida yap yangi do'ppi bor edi egamberdi akaning xayoli bir lahza o'sha do'ppiga ketdi o'g'li haqidagi shum xabar xotirasidan ko'tarilib olifta bo'lib qolibdimi bu dovchaxo'r deb o'yladi sizni biron joyga ketib qolmasin deb ertalabdan kelayotguvdim dedi mo'min aka yaqinlashib qayergayam borardim deb egamberdi qaddini rostlab qo'ltig'i ostidagi yostiqni nariroqqa surib qo'ydi da chorpoyadan tushmoqqa shaylandi o'tiravering aka men birrovga ko'ngil so'rab o'tib ketaman degandim egamberdi akaning ko'zi olaydi qarshidagi odamga yeb qo'ygudek tikildi so'ng kimdan ko'ngil so'raysan dedi ovozini biroz balandlatib ha endi aka yaxshi ish bo'lmabdi sen odam bo'lmading bo'lmading yoshligingda qanday it bo'lgan bo'lsang hozir ham shu shusan sen o'lganda odam bo'lasan mo'min aka mutlaqo bunday muomala kutmagan edi suyaklarigacha zirqirab ketdi alamdan tishlarini g'ijirlatdi bu mahal nafisa ayvonda edi otasining mo'min akaga aytgan gaplarini aniq tiniq eshitdi lablari titradi axir u mahzunani yanga qilishni judayam xohlardida